Alo. Tinchlikmi? Nima tinchlikmi? Kecha soat 2 yarim telefon qilyapsiz. Baribir uxlamayapsan. Ha, lekin uxlashim mumkin edi. Mumkin edi. Nega qo'ng'iroq qildingiz? Senda birgina savol. Ajab bo'pti. Yaqinlashmang, tinchlikman. Senga tegish niyatim yo'q. Uxlamoqchiman, charchadim. O'g'il bo'lamish. O'zgina yaxshi gapirib, yalinsa bo'larmidi? Azerbaycan, Azerbaycan, Uzbekistan, Uzbekistan, Azerbaycan, Azerbaycan, Uzbekistan, Uzbekistan, menim vatanim, Uzbekistan, Uzbekistan. Kolxoz. Assalomu alaykum. Nadasi? Bir pastalik kelib yetkildingmi? Yo'q. Likillamasdan aspokoyna keldim. Nima bu ikkita qoshingning o'rtasiga chilonzori mo'sin churibsan? Yedu bu Tojikiston, Qirg'iziston, Uzbekiston, Privet Kazakhstan. Turush nashit miravoy, turush nashit miravoy. Shumolodoy, yamolodoy, shizini. Смотри, что за альбиносы. Слышь ты! Да-да, ты! Я, бля! Да, иди сюда, бля! Я не... Я тобу душу мотал, эй, на чём такое?